Xitayda bayqalgan kündilik Wuhan virusi bemarlarning soni yuqum boshlangan 2020 yilning dastlabki oylaridan buyon eng yuqori saviyaga yetdi. Xitoy davlatlik saqiya komiteti tunugun Xitoy cho'ng qurg'ulig'ida 3122 nafar yuqumlanuvchining bayqalganligini e'lon qildi. Kesallik alomatlari ko'rilgan bemorlarning soni oldingi kunnikiga solishtirganda 3 asadan ko'proq eshib 1807 ga yetgan. Kesallik alomati ko'rilganlarning soni 1315 deb xotirlangan. Amerikaning muavin prezidenti Kamala Harris Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumining Yevropaning demokratiyasi va bexatarligiga tahdid soladiganligini ogohlantirdi. Kamala Harris Demokratik mamlakatlik komiteti yig'inda qilgan so'zida Amerika Shimoliy Atlantik aktiv tashkiloti va Yevropadagi ittifoqdoshlarining Rossiyaning hujumiga qarshi ittifoqligini ta'kidladi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Gresiya bosh ministri Kiriakos Mitsotakis bilan ko'rishdi. Xabar qilinishicha, Turkiya bilan Gresiya o'rtasida ixtilof bo'lsa-mu, lekin ikki taraf yaqinda aloqa qilish yo'llarini ochib qilish, ikki davlat munosabatini yaxshilashga qo'shilgan. Yig'in jarayonida ikki davlat o'rtasidagi savdo summasining 10 milliard dollarlik nishonga yetish uchun tashlanadigan qadamlar muzokara qilingan. Ukrainaning Chernihiv shahrida ruslarning havo hujumida bir binoga soqilgan. Ammo portlamagan bomba injiklik bilan elvetilgan. Rossiya Ukraina urushi 19 kun bo'ldi. Rossiyaning hujumiga uchirgan nurg'ulligan shahar markazlari qorabuloqqa aylandi. Xitoy bilan Hindiston talash tortishidagi chegara liniyasi jiddiyligini pasaytirish uchun 22 oy davomlashgan suhbatda 2020 yil 6 ayda to'xtatish yuz bergan chegaraning bexatarligi va muqimligi kafolatlik qilish uchun vaqtli kelishim hosil qildi. Ikki davlat armiyasi o'rtasidagi polk komandirlari saviyasidagi suhbatning 15-chi aylanmasi tunugi Moldi Choshul chegara nuqtasining Hindiston tarafida o'tkazildi. Amerikalik jurnalist Bert Renatning Kiyev atrofidagi erpinni qazo qilinganligi e'lon qilindi. Kiyev rayonining saqchi boshlig'i 51 yoshli jurnalistning etib o'ldirilganligini e'lon qildi. Amerikalik jurnalist New York Vaqt gazetida ishlayotganligi to'g'risidagi ayblashlardan keyin gazeta tarafidan bayonot e'lon qilindi. Bu bayonotda gazetaning Renatning o'limidan qattiq qayg'urganligi, jurnalistning ilgari New York Vaqt gazetiga to'kib qo'shganligi, ammo hozir Ukrainaga berishning gazet bilan munosabati yo'qligini bayon qilgan. Turkmanistonda o'tkazilgan saylovda hokimiyat beshirki prezident Qurbangoli Berdimuhamedovning varislik o'rnini 40 yoshli o'g'li Sardar Berdimuhamedovning bo'lishi mumkinligini mo'ljallamoqda. Sardar dodasining o'rniga boshqa 8 nomzod bilan raqobatlashdi. Yaqinqi yillardan buyon tez sur'atda o'stirilgan Sardar allaqachon muavin davlat boshlig'i bo'lgan. 2006 yildan boshlab hokimiyat yurgizayotgan 64 yoshli prezident Qurbangoli Berdimuhamedov bir ay ilgari o'zining xizmatidan istifo berdiganligini e'lon qilgan edi.